Yomon ekan-u, e? Kim "a" dedi? Telefonimmi? А, все, утро, завтра просыпаемся. Так, зарядочка. Мама, папа, хрум-хрум, мама, папа, мама, папа, мама, папа, папа, мама, папа, мама, мама, папа. Dardini bergan shifosini ham bersin. Televizorda kim olib kelib qo'ydi menga? Dadam o'ldiradi chiqsa hozir. Nima bish qilyapti, ey, asabimga. Tepaga qarama deydi. Bo'pti. Ey, ahsimizlar. Ya tualetda ham kalamish o'tiradimi, ey? Yashamaydi ekanda bu uyda, ey. Baqirma, baqirasan. Ya iflos, ey, dayamman, dadam aytgan, ey, 12 gacha yema, nafsing kukullamasin degan, ey.